O'rtoq, yurgani ham kam aka. Aytyapman-ku senga mashina zo'r deb. Mashinani probegi 100% halol, kraskalari toza. Bemalol xohlagan studiyaga borib tekshirtiravering. Kallam bilan javob beraman. Nima deysan o'rtoq? Aka kallam bilan javob beraman deyaptilar-ku. Olamiz. Shoshmay tur. Hozir akamlar bilan men o'zim gaplashaman. Aka, bir minutga bu yoqqa qarang. Shu o'rtog'im boshqacha-da. Rosa man uchun jon kuydiradi. O'rtog'imni ko'rib turibsiz. Sodda bola. Otasiz o'sgan. Onasiga o'zi qaraydi. Iltimos sizdan shu mashinani kelishtirib hisoblab bering. Bo'ldi, bo'lmasa men sizni tushundim. Aka, men 1000 dollar mashina boshlang'ich to'lovi, u yog'ini xudo xohlasa o'rtog'im aytgandek kun-kunda to'lab beraman. Pulni sanab olay aka. Ukam, pulingiz to'g'ri 1000 dollar ekan. Yaxshiligiga haydang mashinani. Rahmat aka. O'rtoq, rahmat senga ham. Yaxshiligingga qaytaring. Bo'pti, xo'p, kelavering, uydaman. Alo, Alo, labbay aka, qayerdasan? mahallada edim. Uyga tushib ketgan, ana o'rtog'ing kelayotgan ekan. Bo'ldi hozir. Assalomu alaykum. Aka tuzukmisiz? O'rtoq, sen yaxshimisan? Ha, ukam, tinchlikmidi? Menga qara o'rtoq, akamlarga telefon qilsan. Nimaga menga bir og'iz telefon qilmading? Tinchlikmidi o'zi? O'rtoq, qanaqa qilib telefon qilaman? Oldingda xijolatman. O'zi men uchun akamlarni oldilariga kelib, narxlarni kelishtirib gaplashib beruvding. Aka, siz oldingizga bitta iltimos bilan keluvdim. Nima iltimos, ukam? Kecha kechqurun onamlarni mazalari bo'lmay qoldi. Doktorga olib boruvdim, срочно operatsiya qilmasa bo'lmaydi dedi. O'shanga operatsiyaga 1000 dollardan oshiq pul ketar ekan. Iltimos aka, shuni olib qolib 1000 dollar pulimni qaytarib bering. Onamlarga qaramasam bo'lmaydi-da. Onam doktor dilading. Ha aka, iltimos faqat. O'rtog'im ham noto'g'ri tushunib qolmay, men uchun keluvdi-da siz oldingizga. Agar qo'lingizdan kelsa, shu 1000 dollarimni qaytarib bering aka. Sizni to'g'ri tushundim. Bo'lmasam sizga pulingizni qaytarib bera qolaman. Alloh rozi bo'lsin sizdan. 7 8 9. Mana sizni pulingiz 900 dollar. Sizga 1000 dollar beruvdim-ku. Bu yerda 100 dollar kam qaytarib beryapsiz-ku. 100 dollaringizni o'rtog'ingizdan olasiz. Uni keyin o'zingiz bilan kelishib olardi. Aka, men tushundim уже. Mayli. Rahmat sizga. Pul zaril deyotgandingiz. O'rtog'ingizdan 100 dollaringizni olmaysizmi? Yo'q aka. O'rtog'im bilan o'rtamizdagi oqibatni narxi 100 dollar ekan. O'sha pul o'rtog'imda. Qovura qolsa. Haqiqiy do'st do'stiga foyda keltirishni o'ylaydi. Uni ustida foyda qilish emas. Gaplarim to'g'rimi yoki noto'g'ri? Fikrlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Do'stim, arzimagan pullarga mani sotmagin.